Referendum bo'yicha joylarda keng ko'lamli targ'ibot tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Xuddi shunday targ'ibot tadbirlaridan yana biri Surxondaryo viloyati sudi raisi tomonidan o'tkazildi. Tadbirda Termiz Davlat Universitetining yuridik fakulteti talabalari ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasi referendumini o'tkazish yuzasidan ochiq muloqot tarzida tashkil etilgan davra suhbati davomida sud raisi tomonidan talabalarga kelajakda faoliyatlarda nimalarga e'tibor qaratishi lozimligi borasida o'z tajribalaridan kelib chiqib, zarur ma'lumotlar hayotiy misollar bilan yetkazildi. Ochiq va oshkora o'tkazilgan davra suhbati davomida qonunchilikdagi o'zgartirishlardan xabardor bo'lib borish lozimligi borasida talabalarga tavsiyalar berildi. Shuningdek, konstitutsiyaga sud huquq sohasida kiritilayotgan qo'shimcha va o'zgarishlar borasida ham talaba yoshlarga ma'lumotlar berildi. O'tkazilgan huquq targ'ibotda talabalarga sud raisi tomonidan konstitutsiyada inson huquqlariga oid kiritilgan o'zgartirishlar va qo'shimchalar haqida to'xtalib o'tildi. Bu kabi tadbirlar Surxondaryo viloyat sudlari sudyalari tomonidan joylarda tizimli va manzilli ravishda amalga oshirib kelinmoqda. Viloyat sudi tashabbusi bilan tashkil etilgan ushbu davra suhbatida talabalar ham so'zga chiqib, konstitutsiyamizga kiritiladigan o'zgartirish va qo'shimchalar yuzasidan o'zlarining fikrlarini bildirishdi. Targ'ibot tadbirlari viloyatimizning shahar va tumanlarida davom etmoqda.